Ichki ishlar organlari xodimlarining ma'naviy dunyoqarashini oshirish va mamlakatimiz tarixini chuqur o'rganishlari maqsadida muzeylarga sayohatlar tashkil etilmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Muzeylar tarixning sirli xilqatlarini o'zida mujassam etgan, xalqlar madaniyati va qadriyatlarini targ'ib qiluvchi muqaddas maskan, davlatlarni o'zaro yaqinlashtiruvchi ko'prik hisoblanadi. Har bir xalqning madaniy yodgorliklari, ularning o'tmishdagi hayoti, urf-odatlari aynan shunday maskanlarda o'z ifodasini topadi. Shu boisdan Samarqand viloyati qo'riqlash boshqarmasi xodimlarida o'z tarixiga hurmat, ajdodlar qoldirgan boy madaniy merosni asrab-avaylash tuyg'ularini shakllantirish maqsadida Mirzo Ulug'bek muzeyi majmuasi hamda Afrosiyob va Samarqand tarixi muzeyiga maxsus ekskursiya tashkil etildi. Dastavval xodimlar observatoriya hududidagi obidalar, qurilmalar va eksponatlar bilan yaqindan tanishdilar. Ular jumladan 15-asrda Mirzo Ulug'bek tomonidan qurilgan mashhur sekstant ustaxonasini tomosha qilishdi. Muzey mas'ullari mazkur tarixiy yodgorliklarning yuqori darajada saqlanayotganligini, uning ahamiyati nafaqat O'zbekiston, balki butun jahon ilm-fan uchun ham beqiyos ekanligini alohida ta'kidlashdi. Ekskursiyaning ikkinchi qismida xodimlar o'zbek xalqi tarixi, madaniyati va sivilizatsiyasining boy merosini namoyon etuvchi yirik ilm-ma'rifiy markazlardan biri Samarqand tarixi muzeyida bo'lishib, turli davlatlarga oid arxeologik topilmalar, qo'lyozmalar, milliy amaliy san'at namunalari hamda Samarqandning qadimiy tarixidan so'zlovchi turli eksponatlar, Zarafshon vodiysidagi ilk shahar sivilizatsiyasi, Sug'diyona davlatiga oid muhim tarixiy voqealar haqida atroflicha ma'lumotlar olishdi. Bu kabi ekskursiyalar xodimlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish bilan bir qatorda mamlakatimizdagi madaniy meros obyektlarining milliy rivojlanishimizdagi ahamiyati va tarixiy o'zlikni anglashdagi tutgan o'rni haqidagi bilim va tafakkurlarni rivojlantirishga o'z hissasini qo'shishi bilan ahamiyatlidir.